Katta-katta oilalarni evlab o'tirgan kelin poshshalar, noodatiy taom bo'lsin, kam xarj, lekin barakali bo'lsin deysizlarmi? Bo'ldi, es qilamizda. Birinchi tovaga nazarimizni tashlab, slobodan hid yog'idan sovolamiz. Kartoshkalarni ota-onasini bag'ridan mayda bolachalarni yulib olib kelamiz, yog'da qizartirib olamiz. Keyin farshga piyoz, guruch, tuxum, tuz va ziravorlar solib, uzunchoqroq shakl yasab olamiz. O'sha yog'da bularni ham qizartirib olamiz. Keyin piyoz, болгарский va pomidorlar yirik qilib to'g'rab olamiz. Endi eng muhim joyi, sousini tayyorlaymiz. Tomat pasta, slobodani eng mazali ketchupi. Sizlar sal kamroq solinglar, manda ko'payib ketdi. Tuz, murch va suv solib aralashtiramiz. Ko'ngilli tortsa, boyagi yog'ni ortiqchasini olib tashlab yoki yangi yog'da hamma sabzavotlarni solib qovuramiz. Ovqatimizda секретный joyi, bir qoshiq un sovuramiz, aralashtiramiz. Qovurib olgan masalliqlarni terib, maxsus sousini quyib, 35-40 minutga dimlab qo'yamiz. Endi tez chiqib korzinkadan issiq non olib kelib, orasiga eriydigan sir qo'yib, pishishiga 5 minut qolganda ovqatimizni ustiga terib yuboramiz. Подача siga alohida e'tibor berib, dasturxonga tortamiz. Oh, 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 buni hidlari-yu сочный ligini gapirmasam ham ko'rib turibsizlar. Nonlarni botirib, botirib yeb olasizlar. Если что, kelinglar.